Voy, bu nima deganing? Man followerlarim bilan quruq qo'l bilan ko'risha olmayman. Man ularga judayam ko'plab sovg'alar tayyorlab qo'ydim. Master klass ishtirokchilari orasida Muaz Beauty'dan Muaz Brush'ni, ha, 17 talik naqd 2,5 million so'm turadigan кисть набор ni o'ynaymiz. O'z brendimdan, ya'ni Muaz Beauty'dan косметичка. Buni ham ishtirokchilar orasida o'ynaymiz. Bundan 3 ta bo'ladi. Ninel va men tomonimdan taqdim etilayotgan bayramona kosmetik boksdan ikkita olib boraman. Bitta nude rangidan, bitta Gollivud rangidan. Buni ichida butun boshli косметичка yig'ilgan. Bu hali hammasi emas. Yana sovg'aga 10 ta onlayn kursimni ham qo'yganmiz. 10 ta ishtirokchi onlayn kursimni yutib olishi mumkin bo'ladi. Bu yutuqlarni biz sizlar bilan birgalikda lotereyada o'ynaymiz. Bundan tashqari homiylarimizdan подарочный sertifikatlar va sovg'alar ham bo'ladi. Ha, aytgancha, shuncha sovg'a berilsa, master klassga kirish rosa qimmatdir deb o'ylayotgan bo'lsangiz kerak, a? Adashasiz. Master klassga kirish mutlaqo bepul. Master klass 21 noyabr kuni 14:00 dan 15:00 gacha, ya'ni 1 soat davomida Beauty World xalqaro go'zallik ko'rgazmasi miqyosida bo'lib o'tadi. Manzil KAEX, ya'ni Central Asia Expo Center. Xalqaro go'zallik ko'rgazmasini ishtirokchisiga aylaning va albatta mendan shuncha kosmetikalarni yutib oling. Ha, aytgancha, bu hammasi emas. Master klassda o'zimni mualliflik texnikalarimni sizga o'rgataman, savollaringizga javob beraman va albatta suratga tushamiz. 21 noyabr 14:00 da KAEXda ko'rishguncha.